Ушул бир туугандар, бүгүн 26 декабрь, Өзгөн кой базарындабыз. Кой базарынын ичинде базар бааларын көрсөтөм. Андан соң лайк басып, подписаться этип, колдоп коюңуздар. Баа болуп атат могул жерде. Бешөөнө ургач экен, 94 000 бериптир, бешөөнө 94 000. Жылдызды болсун. Канчадан деп атасың башалыктар? А? 15тен. Канча тиш? Колуна тартып көрсөтө албай атам, багылган экен, семиз. Базар тыгын. 11 ками бар экен. Токтубу? Эки тиш токту. Эки тиш экен. Ичинен тартка мына. Жоо болсун. 11 ками бар экен. Сиздикичи, аба? Канча деп атасыз? 8,5 деп атам. Канча тиш? Болду. Кооз экен, 8,5 миң экен. 15,5. Бир экен. Канча деп атасың, эне баланы? Мындай өзүң да тартып кой. Канча? 9,5 берем. 9,5 берип атабы? Муңгобу? Канча тиш? Алты тиш. Алты тиш. А бучу? Бул сегиз. Кам бар. Канча берип атат буга? Буга 7000 берип. Сиздики аба, канча сомдон булар? Бооз, элчилик койлор. Элчилик койлор экен, бооз. 10 000. Канча тиш? Төрт, төрт, алты тиштен экен, 10 000ден экен. Мына ары энчиликке коз экен. 6000 сом экен. Кочкор булар 10 000 сом. 10 000 сомдук кочкор бар экен. Коз кочкор. Ургач козулар экен. Канчадан булар? Оптун 5000ден алдыңбы? 5,5ден. 5,5дан экен, оптунга 5,5 миңден. 5,5 миң. Сиздикичи, ака? 5,5ден да. Сизден 5,5 козу? Канча деп атасыз, ака, сиз? Мына козуну 9 деп атам. 9000. Мына эне баланы 13 деп атам. Экен мына эне бала. Мына кашка баласы, а? Кашка баласы менен экен, мына 13 экен. Дос. Канча? Жакыны 7. Жакыны 7000би? Катар маркировкасы бар. Түр кара 5 жаштар. 7000 экен. Аба, козулар канчадан? Кайсылар? Мыналар. Ургача? Мыносу канча сом, аба, мыносу? 7 кам бар. Мыносу? Биринчиси 7 кам бар экен, экинчиси 8 кам бар. Мыносу? Мына кочкор экен бу. А мыносу? Мына да кочкор. Бул да кочкор. Канча сом экен бу? 6,5. 6,5 экен бу кочкор мына. А мыносу? Булар 7000ден экен. Булар ургача булар, а? Ургачылар 7000ден экен. Кай жерден болосуз, аба? 6,5дан 7ден. Каердин койлору? Кара Кулжанын койлору экен. Токтулар канчадан экен? 6дан опту. 6000ден экен, оптум экен баары мына. Сен журналистсиңби? Вот, ака. 6000ден экен. Бар. 6000ден экен, ургач экен мына. Үйлөнмөн алды. Ургача мыналар, а? Канча сомдон? Ургачы. Бай битте эркек, үчөө ургач. Канча сомдон, ака, булар? Булар 6,5 миңден экен. Ургач солуктар 13,5 миңге берип бериптир. Канча тиш, ака? Алты тиши. Мына куйруктары бар экен. Сиздикичи, ака? 18. Ургача? Гисар окшойт, э? Аралаш. Аралаш барат экен. Союшка жакшы экен да куйрукту, а? 8ден экен мына сарык, эки сарык. Союшка токтулар. Канча сомдон, ака, мыналар? Канчадан? Эми баары да. Мыносу. 9дан, 8ден, 7ден. Мына 9, 8, 7 союшка. Мына. Мына. Берет экен. Брат, бу. Канча сомдон атасың? А? Мына семизин, ооба. Жок эле, бизде эле жүнү. Эми жүнү кыркылганын. 9,5 деп. Канча берип эдиң? Оптум 8,5дан берип эдим. Оптум 8,5дан, а? Канча сом бу? Токта бул, а? Канча сом? Эки тиш болуп калган. 10 000 сом. 10 000 кам бар экен бул. Кайсы аба болду, ака? Канча сом болду? 24 миң болду. Экөө биригиппи, 12денби? Канча тиш? Кары окшойт, а? 4 тиштен. 4 тиштенби? 24 миң. Кары койлар. 24 миң болуптур. Болду. 15тен үчөө, а? Кам бар экен. 45 экен бул. Канча берип атат? Мына чоң. Мына экөө, үчөө экен. 30 миң берип атат. Көйгөн күчтүү керек, базарды күчтүү окшойт. 12 миң турадыбы? Жайында комбайн айдайт. Жайында комбайн айдайт. Кышында немеге чыгат? Ким азыр эме алып аткан ким? Алуучу бу. Сатып аткан дыйкан сиз. Кемсип. Болду ака, ушу лайк бассаңар эле тарта беребиз ака. 15тен сатам дейт. Болду ака. Солуктар канчадан? Солуктар 14тен. 14 миңден экен. Семиз экен, а? Канча тиштен? 4 тиш 6 тиш экен. Картаң. Картаң экен. Канча бу ака? 12 миң экен, кем бар экен. Ама сарыкчы, сарык. Ана тиши. Сарык канча экен? Тишини көрсөтүң. Сарык 12 миң. Ha, эки тиш экен. Кубайын деп турат. Бооз экен. Бираз сатат экен. Келе бергиле. Ака, бу балалуу койлор канча сомдон? 15 атабыз. 15. Шу козулары да? Козулар экен. Үчөө экен, мына бир экен. Мына козулар 15тен экен. Бираз сатат экен. Ака, бу эне бала канча сом? Эне бала 11 миң. Канча тиш? 100 сомдук беле бир четтен 11 миң экен. Bir четтен толтурам дейт. Ургач эчки ака? А? Текелер канча сомдон? 15 миңден экен текелер. Баары текеби, а? Же мына эле ушул, а? Ночу шагы барчы? Ургачыларыңыз канчадан? 7ден. Мына ургач, а? Экөө 7 миңден экен шулар. Ака, рахмат. Канча сом ака эне бала эчкиңиз? 7,5. 7,5 миңден экен. Бул кымбаттады, жумуш бар. Баа калтат экен. 5 миңде атат экен. Могул жактан тартайынчы, кел, могул жака өтүп алчы. 5,5га баа болду. 5,5га. Такалар канча эки чекедеги ак така? Мынау 7, мынау 6. Көбү 7, ага 6 экен. 6 миң. Эне бала 6 миң экен. Баласы бургач. Болду ака. Мына бооз эчки канча берип атасыз? 5 миң. Канча деп атат? 5,5 бересиң. 5,5 бересиң деп атат экен. 5 миң берип тур ага. Така 13 миң. Канча жашар? 6. 6 экен, 13 миң. Базар кечи досум. Бу бала сатат экен. Болуга булар, а? Канча сомдон? Эки тишин канча, эки тишин? 15 миң семиз богоз экен. 15 миң кам бар. Оптуңа канча бересиң? Кочкорлор канчадан ака? 13 миңден? Коз кочкор бар, а? 13 миңден экен коз кочкорлор бар. Чекеден. Дыйкан окшойсуңар, а? Дыйканчы. Канча сомдон ака бу кочкорлор? 35. 35тен канча жашар? Порода? Гисар. Гисар экен. Эки тиш экен 35тен. Брат, номерин айтып коюң сатсаңыз адамдар. Айта бериң ака. Оптумга 30 миңден. Оптумга 30 миң. Номериңизди айтың. 73 миң. 02 88 13. 02 88 13 73 миң. Канча сомдон ака булар? 16 миңден. Кайсы кайсысы экен? Мына үчөөү, наркы экөө, 12. 16дан баары. Камы бар, а? Болду ака. 16дан экен булар. 14тен кам бар, а? Коз кочкордун. 14тен кам бар экен. Канча тиш? Козулар, а? Базар ушундай экен, туугандар. Лайк басып, катталып коюңуздар. Ассаламу алейкум.